Texnositi, Texnositi, har kuni reklamasi chiqadi. Nasha mekin Texnositi qani. All eyes on me, live like a for thug nigga until the day I die, live like a for boss player. All eyes on me, live like a for thug nigga until the day I die, live like a for boss player. Even getting high. Salom alaykum. Keling. Texnositi do'konda nima qaradi? Aksiga tushgan gazni keling. Gaz kerak ekan. Bu 149 mi? Aksiga tushirgan qoraptimatni bajargan. Qani? Mana mana shuda 102 mi sindan? 102 mi? Nima bu? O'zini burda mantiqli bo'lsalar. Keling. Ne skitgan jinisi bor. Siz uchun. Skit kelsanmi? Yana skitki, yana skitki, nima bu skitki? Mana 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 shu ko'rayotgan xaridingiz 223 ming so'mda sizga. 223 ming so'm, artiq 270 oldi. Menga qara, shuncha narsani olsa bonus beradi, bonus beramiz deb o'tdi. Nima bonus berasan? Agar shularni hammasini olsangiz, men sizga pech qo'shib beraman. Pech? Bu yana aksar ichidami? Aksar ichida. Ana to'g'ri qilasan. Men pasport plastik. Aforut qil. Daryo toshqi sulab qolqir. Tog'am eski xudamizga o'xshab qoldi.